يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب فريضة من ربنا المنان. Harqanday kiyim agar insonni mashhur bo'lishiga sabab bo'lsa bu haromdir. Mashhur degani ya'ni odamlar orasida barmoq bilan ishora qilinib tanilishiga sabab bo'ladigan bo'lsa bu harom deyishadi. Xo'p, bunga dalil nima deyilsa, Ibn Umardan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Man labisa thawba shuhratin fid dunya", kim dunyoda bir mashhur bo'lishiga sabab bo'ladigan kiyimni kiysa, "Albasahu Allahu thawba madhallatin yawm al-qiyama", qiyomat kuni Alloh taolo xor uni xor bo'lishiga sabab bo'ladigan kiyim kiygizib qo'yadi. Xorlik kiyimini kiygizib qo'yadi deyilgan Imom Abu Davud rivoyat qilgan hadis. Xo'p, thawba shuhra deb nimaga aytiladi deyilsa, yo juda ham qimmat bo'lganligidan yoki juda ham sifatsiz bo'lganligidan shuhrat kiyim deyiladi. Ya'ni shuhrat degani bu o'sha mashhur bo'lishlik, odamlar tashqariga qaraganda anovni kiyinib olganini qara deb qo'l bilan ishora qilib ko'rsatadigan darajada o'zini masalan jamiyatdagi odamlarning urfiga xilof kiyim kiyib hammaga masalan ko'z bo'ladigan bir kiyimni kiysa degani. Yo bu qimmat bo'lganligi uchun, o'ta ham qimmat bir sifatli kiyim bo'lganligi uchun uni kiyinib olganini qara deb odamlar ko'rsatadigan bo'lishligi, yoki aksincha yamoq-yamoq kiyimlarni kiyib olgan bo'lsa, uni kiyinib olganini qara deb ko'rsatish mumkin. Bu demak shuhrat kiyim bo'lish uchun doim baland narxi qimmat kiyim bo'lishi shart emas, balki gohida aytganimizdek o'sha yamoq kiyimlarni kiyib ham odamlar masalan ishora qilib uni kiyinib olganini qara deb ko'rsatadigan darajada bo'lsa bu joiz emas deyishadi. Demak har qanday kiyim agar shu narsaga sabab bo'lsa bu narsa joiz emas deyiladi. Endi albatta bu shariatga qaraladi bu yerda. Masalan bir jamiyatda hijob kiyadigan ayollar bo'lmasa, qaysidir ayol hijob kiygani uchun odamlar uni qo'l bilan ishora qilib ko'rsatadigan darajada bo'lsa bu shuhrat kiyim kiyibdi demaysiz bu yerda. Chunki bu shariat buyurgan kiyimni kiydi. Endi odamlarning orasida shu shariat hukmi tarqamaganlikdan agar bu narsa sabab bo'layotgan bo'lsa unda qaytariladi. Lekin aslida aytganimizdek mana bunday insonlar mashhur bo'ladigan darajadagi kiyimni kiyishdan saqlanish kerak deyishadi. Masalan bunga endi hozir misol keltiradigan bo'lsak shu qoidaga nimani misol keltirishimiz mumkin? Masalan ba'zi bir soch turmaklari bor, prichoskalar, bu kimga xos deyiladi? Masalan o'sha kofirlarga xos, ham insonni o'zini kofirlarga o'xshatish bor, tashqaridan masalan sochini tikka qilib yursa masalan yuvib turib yigitlar qaragan odam uni sochini qara deydigan darajada agar masalan sochini nima qilib olgan bo'lsa, turmaklab olgan bo'lsa bu narsa nima hisoblanadi? Harom hisoblanadi deymiz va hokazo. Ya'ni asli bezanish bobida hamma narsa halolligiku, to'g'ri bu asl halolligi, lekin agar shu shuhrat darajasiga olib borsa, odamlar mashhur bo'lib odamlar ko'rsatadigan darajada bo'lsa bu narsa harom deyiladi. Xuddi shunday masalan deylik, bunga nimani kirgizish mumkin? Masalan ba'zi diyorlarda ayol kishini qora hijob kiyishi tarqalmagan bo'lsa, ma'ruf bo'lmasa, lekin bir xil rangli masalan boshqa kiyim, jigarrang kiyim, boshqa kiyim kiysa ko'zga tushmaydi-yu, lekin qora kiyim kiysa ko'zga tushadigan bo'lsa, arab ya'ni shariatimizda qora kiysin degan joy, ayni qora tayin qilingan joy yo'q masalan. Demak qora kiyim kiyish bilan hijob kiyish bilan ko'zga tushadigan bo'lsa, shu qorani o'rniga boshqa masalan naqshi bo'lmagan kiyim kiyilsa, mana bu shariatga muvofiqroq deyiladi. Nimaga? Chunki o'z ko'zim bilan ko'rganman, o'sha ba'zi diyorlarda o'sha qora hijob keng tarqamagan diyorlarda shu samolyotda safarda o'tirgan joyimizdan boshlab odamlar ishora qilyapti. Tushganimizdan keyin vokzalga borganda ham odamlar ishonsangiz yig'ilib olgan. To'da bo'lib yig'ilib qarayapti. Xuddi bir maymun odamga qarayotgandek qora kiyimdagi ayolni ko'rib ishora qilishib, yig'ilishib qarashi mana. O'zi aslida hijob nima uchun? Odamlar nazarini to'sish uchun. Odamlar nazarini o'ziga qaratish uchun emas-da. Demak, shunga sabab bo'lsa o'sha fitna bo'lmaydigan boshqa nimani taqshi bo'lmagan boshqa to'qroq kiyimdagi masalan kiyimni kiysa ham nima maqsad amalga oshiraveradi deydi va hokazo. Shu hadisga tushib qolmaslik uchun